Ya'ni keyingi seriyamiz Mercedes haqida bo'ladi. Ayniqsa podpisчигimiz Jasur aka va boshqalar yengildan Jasur akani eslaganim, Jasur aka juda ko'p marta Mercedes qilinglar deb yozganlar. Jasur aka, siz uchun Bu mashinaga biz 119 motor qo'yamiz. mana moykachadan keyingi holat. O'sha motorni olish uchun hozir Cherneyevka tarafga Toshkent viloyatiga chiqib ketyapmiz. Motorni yukladik. Dastlabki bilan motor olib kelyapmiz. Shunaqa men kiraman, shunaqa kesib olasiz bo'ladimi? Ishlasa kerak emas. Короче, bu qismi xalaqit beryapti bizga. Shuni kesamiz. Emil aka qo'vordilar. Lekin taslim bo'lmaydi.